Assalamu alaikum. Hurmatly arkadaşlar, qimmatli xat aluvchilar. Bugun 1-aprel Жалал-Абад областы Нокен районы Бүргөнді Ақбота жылқы базарында ұстағандар. Бүгін ушул жерде алынған, сатылған жылқылардың бағаларын жақсы көріп біліп бересіз тұғандар. Сіздер каналға хатталып, жақсы ой пікірлерді комментарийге жаза кетесіз тұғандар. Лайкты ұмытпастан баса бастағандар. Біз аттардың бағаларын жақсы сұрап біліп бересіз. Бұл жерде сода болып отқан ұқсайды. Соданы болып отқан жерінен қайсы ат қаншаға сода болып тартып көрсетеміз. Қолың қармағанға неме болып отырмыз, мен мұны неме алып тұрамын. Ешкім келді сұрағайдар. Сұрайыр. Болды, қойы оранда. Қаншаға сода болды атака? Бұны 76 жарым беріп отырмын. 76 берген екен, ел әкем бол теле үстіне 5 сом қойып тұрып отыр. Молодец. Hem kişiden Құдай берсін әкайым. 76 000 сом болған әке. Құнаны гене жазға? Зор бака 75, 76, 77. Мұндайлар жиіп кеткен. 65 берейін де ол неме болып кетпей. Тарта өрмей мен хит Әке, 76 000 сом болса да ол тау ошонда? Құнаны гене жазға? 76 000 сом. Айтın әкайым, бұл үйретілген ме? 77 қылып, 76 жарым екен. Сіз қаншада отырсыз екен құнанды? Biz şu 76 olgun. 76 сұрашқан ба? 77 evet. 76-ға сұраған. Yeni ola. Geldi. Құнандар қанша екен құнандар? Bunu eko çı? 110 da sonra. Tay kança eken tay? 90 mı? Kaysı kança soda oldu? Qanchaga? 85 000 so'mga so'rayapti bundan. 85 000 so'm. Qashqani qanchada o'tasiz aka? 110 000 so'm. Okay, 110 000 so'm. Bozor qancha so'radi aka? 94 000 so'm so'radi. Anlayacak yaxshi. At qancha ekan chabdar? 200 000 so'm ekan. Qancha turadi? So'rayapsan aka. Qancha berdi? Berganini aytsam. Berganini emas aka. Qunon qancha qunon? Polvon. 110 000 so'm bu. Yaxshi qunon ekan aka ko'kroklar, ha? 110 000 so'm ekan. Qashqat qancha ekan Qashqat? 150 000 so'm. 150 da o'tasan, ha? Jashi qanday uni? Ekasi. Aka, qaysi soda oldi? Qanchaga? 80 berib, 80 000 so'm. Oldi, sodaga bersin, at tartib qo'ylar bir. Hech chiqmagan. Okay, jazg'a pushta bo'ladi ekan. 85 000 so'mga so'rayapti-da. Shundaymi? 80 000. 80 000 so'm. 85 da aytasan. 85 000 so'm deyaptir, 80 000 so'mga so'rayaptir. Egasi bo'lishi 85 degan o'xshaydi. Al sotar 80 000 so'mga so'rayapti. Hozir ko'rasiz sodan. Qana shir bitirib o'ylayam dedi. Nari. Bittimiz, alukam deb o'tirganlar jeringiz bor. Qana? Bor berak. Bir so'dan, bir so'dan dedi bo'ldi. Suratpam, ha. Suratpam. Aka. Okay. Biroq, tushunsangiz bozorga ketirasiz. Ketmaydi. Ketmaydi aka, qo'rqmang deymi.
Almanın birle çok degenizde. Ova. Sen beni kulun bileyin. Bol değil mi? 80 bin. Sana o başta soğan yapalım. Aka bir silo dedi o bir silo koymayız mı? Hangi bir sıra vereyim? Yetti de. Jet kaldı ha. Al bana alak işte. İşler agenda konu. Çakan. Koyup vergeni zor olur. Bay tabii. Avakal aka mama da. Şimdi bir sıra. Aka yem bazarda Surat bana alıp sen rahatsız edip koyun bol. Aka faydalan deseniz ne? Aka öz Yemek verginiz dediler gelme turat turat şimdi. YouTube'dan görüp al deyse aka. Egesin dediler. Şimdi. Gel verin. Razı olun aka. Rahatsız Yok mı? yok aka. Rahatsız mı? Verin aka. Ya rahatsız mı? Yok aka. Pazara var satın aka. Aka berge bular kediler satat ki milse qo'y kishne Yok işte fayda var sizlerden. Hem marjana satsaz aka. Kalasa kan jürögüz berdi bir kişi narsa. Şimdi aka. Verin aka. Pazara karab satın. Rahatsız mı da koy? Yok razı olun. Veriyor adam okşa oturuyor. Bir sıra vereyim. Aka surat fayla jölle aka. Kam onu alıp. Sen bir sıra mı vereyim? Mike 81 ming so'm bo'ldi. Молодец, aka. Aka birovniki ular. Qo'rqma deysizmi aka, YouTube'ga chiqarib qo'ydi deysiz. Ama nesi de bunu yani. 81 ming so'm. Yaxshilar bozor bali oldi aka. Ama 81 ming so'm aka. Liniyasi surg'un, mashul benim malasi. Qishmen qo'l qarab chiqdi. Enesi qisir qalgan o'xshaydi. Enesini ham chiqdi qishmen. Chep o'zbilgan ha. Mashqulun. Şöyle. Aka to'g'onlar bunaqa 109 ming so'mga sotildi. Be ekan-chi, nima ekan? Be ekan, ha? 109 ming so'mga. $109 ming so'mga shu be sotilibdi. Kulundu be alındı o. Kulundu be soda bo'lyapti. İçine değil. Qanchaga soda oldu akalar? Kança da 126 vereyim dedi. 126. Satılıptır. Bunu 145'e satılıptır. 126 ming so'm so'rabdi. Bolanın tayı satılatgan qunoni. No'u qunan? O yoqdan nerdilar deb oldi olib keldi meni. Açtım o'tdim meni. Shu qunon ekan garach. Basi qancha bunni? Qancha? 90 ming ha? Menga bu? Basi qancha? 90. Bo'lish 90 bu ja. Kim var? Kim var? Telefon nomer. 554 Aha. 03 09 77 Qanchaga bo'lsa sotib berasiz? Bola o'tirganda jaqin ayt. 85. 85 ming so'mmi? Aka, qunon 85 ming so'm sotib ketdi. Ariq qancha ekan ariq? 100. Jashichi? Jazga pishdi olavi. Bozor suradi-ku? Qancha? Qancha? 80 palancha garach. 88 deydi. Yaxshi ekan menga ichga Qursoq to'kan o'zi. Tak, qashqa qancha ekan? 5 qashqa. 130. Zo'r ekan ama. Aq tulpar degan. Pul qanchalar? 200 ming so'm. Pulda 5 qashqa ekan, ha? Ikkita 5 qashqa qatoridan turib oldi menga. 5 qashqalar. Akam nonu boya qancha so'rayaptilar?
O bayge. Akam kamera açıkçası gelmeydi ataşı. Kunan kança eken kunan? Çoğun atak şöyle kabul ha? Pulu kança pulu? 90 ming so'm. Shuni olib qo'ygan bilan turgan ekan. 90 mingga olib olib turibsizlar. İşteki bu. O'sha jeyalmaydi. Alın rakam oldular. 80'ga bermedim, 80'ga olun men. Yo 2000 qo'yib beraver, o'shundadilar. Narxini nima bo'ladi? Qo'yib berdi seni. Ayrı qo'ydi. Alın rakam. Qaysi oldu akalar? Ne oldu? 78 versen. Assalomu alaykum. Aka. Narxı 80 göresin bunlarga. Ha? 81 göresin bunlarga. 2 göresin bunlarga. Ha? Beresin mi? Canlar göndey. Aka alıyorum lan aka. Жақсы aytdım aka. Göndey de жақсылап bağ verdim bro. O Rasul. Narxı oldu, bağ oldu, jek öteng. O Rasul. 78. Alam alam aka alam. 80 Azmasın. Boldu dep koyarım boldu. 38 oldu. Kengeçten alğanla boşaldı, sattı mı da? Kime? Batır aka kaysı? Berkat olsun. Berkin 78'ga so'radi. 80'ga oldi. Nomusun 82'ga so'radi, narxini 78'ga so'radi. Meles. Ömel. Şu küçtü beylerde alta. Şu Melis degan mi? Dostum. Küçtü bir al onu. Ot qancha ekan? 150. 150 ming so'm. Tepadi deydi, qo'y tepadi. Ko'kat qancha ko'kat? Sen bayala o'shani aytmasin. Ha? Qanchaga sotasiz? Qaysini qanchasida oldi? Ha. Satış oyda var mı? Ana bir aytasın ha. Qanchasida oldi deganlari? Kaç oldu bu ya? 110 ming. 110 mingga Ne işi var sotdi. ki bunun? Aman dangal taşladım onu. Niyesi var deydi. Şu bozor boyli oldu deymi ya. Öner qo'shilmaylar. 110 ming so'm so'radi. Nonu 118 ming so'mga aytmiz aka sotdi. Öte kuchli yilqi ekan. 118 ming so'm. Be qancha be? 120 ming so'm. 120 ming so'm. Ikki qatgan. 120 ming so'm. Okey, 110 ming so'mga olib turibman. 110 ming so'mga olib turishini. At salishi kerak to'q bo'ldi qo'y.
Katı salış başladılar. 118 ming so'm. Şu baldır alıp et aç. 118 ming so'm. Nerge Orus'un beylerini yürümeyen akıl koydur. Aka kança oldu be? 91 oldu. Selamun aleyküm. 91 ming so'm. O yıllar attı satacağız ya. Oh, şunlar. Bu böyle 91 ming so'm. Kança oldu şu be? Aka. 138'e sattım. 138 ming'e siz sattınız. Kengeç'ten alganınız da 8 yıldız. 138 ming so'mga satıldı. Qancha ekan bu aka? 170 mi? Yok be, qancha oldu Murat? 170. Qanchaga ketdi Qashqa be? 133 ha? 133 ming so'm. Boplar şamlaşa qo'shni otboy aka. Qaysi bey oldu? O'sha so'nggi qo'shnilar. Bo'l, Narxingiz qanchaga? Samar aka, ne deysiz? Bo'zbikan? Yo, taqsir. İşte beygin 120 ming so'mga surib olamiz. 5000 qo'sh dedim. Qancha? Puli qancha? 115 ming so'm. Bozat qancha ekan bozat? 250 ming so'm. Bu bozat qancha? Alındı bu. Qanchaga? 130'ga. 130 ming so'mga olinibdir bozat. Zo'r ekan. Qaraga qancha ukam? 120 ming so'm bunga. Oşamayda puldu verin şuna. At qancha ekan yerdan? 160 ming so'm. At qancha at aka? Ağzını ham büyük verdi. Şunu faydalanamaz. Ver. Ben nerede? Ana paçkası men ekan bu. Qancha oldu? Ben ya. Verdim böyle. Böyle. 85 mi? 85 lira tamam. Ha. Kaysı kaysı? Koyan da. Qaysi le? O Qashqa işte. Ha koyan da. Aka atsın. Jamat, Ne? soatni. Öy. Yegan nacha 85 ekan de. 80 ming so'm bo'lsa da olibdi shu. 80 ga qo'y. 83 ga olgan o'z aka. Pulni qarab qo'ylar. Somon ekanda bu yoq. Oy 84 ming ga olgan o'z. Aka. Aka aytdim otqa libolisiga javob beraman. Aka tek kishi emas olib berasiz. Aka men qayta olaman. Mana aka. Ama öte uverini silib qo'y deb no bo'lama. Qiyin bola ekan. 40 olgan. O'zi 2 jumadan beri boq o'tsa biletdi. Siz ham jaylab qo'ydingiz. Siz ham dadil bola ekansiz biroq. Yo'q, no akam haydalanib ber bo'lsa, izini o'rasizmi? Izini. Qaysi masala bo'lyapti? O narx taqma. Aka qancha ekan xunat? Puli qancha pul? 76 ga beribdi. No 103 ming so'm bo'ldi amaç. Jaylab o'ylatdi bu. Bundan qancha oldu? Tay. Puluchi? 60 ga. Ayda. Kumaş palvan, qanchadan ekan? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. 50 mingdan berib edim. 50 mingdan berib berding ha? Meni eslatib ketdingmi?